Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun men jonim assalom. Shirinimni ko'rgani keldim. Nodir Istanbuldalar. Nodir biz yolg'izlatib qo'ymayapmiz. Rahmat. O'zi har doim ko'rishamiz, stories olish esimizdan chiqib qoladi. Bugun biz mehmon bo'ldik. Assalomu alaykum. Qo'llarini o'ynatib asar tip pishiribdilar. Didor shirqa, g'ijvon gol bilan birga. Masuma mana как всегда, любовь, любовь. Mana bu Solixa bilan. Uje i Solixa go'sht qatta olding. Go'sht yeb yuribdi. Siz yaxshimisiz? Saynuraxon, yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Gosti u Shirin. Ha. Men o'sha men desam. Xullas, taqa didor shirin bugun. Sog' bo'linglar.